Hammaga salom, do'stlar bilan kartinkalar tomosha qilamiz. Antiqa kartinkalar. Iloji boricha bu kartinkalarga izoh berishga harakat qilamiz. Xo'sh, birinchi kartinka o'g'ri qo'lga tushdi. Juda musqachi bo'lsa kerakdi bu o'g'ri. Gitarani o'g'irlamoqchi bo'libdi-ya. Ikkinchi kartinka. Kuchukcha egasini o'ldirdi. O'rgimchak odam ovqatlanyapti. U ovga chiqadi hozir. Kim bo'lishini bilmadim, lekin pul birligida siymosi bor ekan, demak buyuk inson. Buyuk insonlar oddiy xalq ichida yurishadi. Buyuk shaxmatist. Hatto kompyuter orqali o'yin o'ynayapti. Ajoyib juftlik. Bunga izoh hojati yo'q. Xuddi burunduqqa o'xshar ekan. Odatda shkafni ichiga berkinishardi. Menimcha adashdi bu odam. Alo, men hozir boraman, deb nomlangan surat. Telefonni gaplashir, qarang-a. Rasmga har qanday joyga tushmaydi, yaxshi qiz. Aks holda yaqinroq tushing. Yaqinroq tushmasangiz, arqa fonda duch kelgan narsa ko'rinishi mumkin. Kim qo'shiq aytyapti bilmadimu, lekin masjid qilib eshityapti. Tushunayotganmikan? Yon atrofdagilar qarang-a. Zombilarga o'xshaydi. Ko'zlari yorishini. Kelin o'g'irlash deganini bila eshitgandimu, lekin momo o'g'irlash deganini endi eshitishim. Anroq endi ko'rishim. Jean-Claude Lagmon. Xuddi Jean-Claude Van Damme'ga o'xshar ekan. Bu aniq o'zbeklarniki. Sarkarda Jumong, Jangashay. Yangi yilingiz bilan. Ajoyib archa. Bu kelin to'yimi yo uchrashuvmi, bitiruv kechasimi? Nima bo'lsa ham baxtli bo'lishsin. Daraxtlar ham kasbini bilib kiyishmoqda. Sen meni tishladingmi? Men ham seni tishlayman. Og'iz kattaligini qarang-a. Og'iz kamayib, tilda uzunligini qarang. Bu qiz nima, o'mirmoqchimi? Avtomat taqib olibdi. Chiroyli qiz ekan, shuncha izoh alab o'tirmayman. Buni ham izohlamayman. Daraxtlar faqat kasb kiyishmaydi. Ajoyib. Yo'lini yo'qotgan qiz. Yaxshi qiz, ehtiyot bo'ling, suzib qo'yadi. Diqqat, savol. Bitta farqni toping. Men topdim. Endi siz ham topdingiz. Sizning ham yo'llaringiz shundaymi? Politsiyachilar ahvoli. Bu yerda banan emas, to'pponcha turishi kerak. Janob politsiyachi. Maoshlar bunchalik balandda shart emas, menimcha. To'siq qo'yish maoshlar uchun. Daraxtdan farqi qolmabdi. Hamma osilib o'tdi.
odamlardagi telefonda pishak boqishini bilardim, lekin pishaklarni telefonda pishak boqishini endi ko'rishim. O'rgimchak odam birinchi o'ljasini bog'lab ketdi. Qorbobolarga maslahat: bu yerga kelmanglar. Holda o'zingiz bilasiz. Ikki ayol qorbobo qo'rqisi urildi. Bunga izoh shart emas. Bunga ham, limuzinga ham. Bu qizga yoqishini qarang ya. O'rgimchak odam ikkinchi o'ljasini qo'lga tushirdi. Mehribon ota. Boshiga götürüp olgan. O'g'limi, ukasimi, kim bo'lsa ham. Harbiy xizmat shu narsa o'rgatiladimi? Bo'lsa bordir. Daraxt bilan aka-uka bo'lsa kerak bular. Og'zini qarang. Ha, daraxt og'zini qarang. Tushungan tushundi. Telefonga ko'p ham berilmang. Aks holda kimsiz ko'chaga chiqib ketasiz. O'g'ri quladi. Menimcha bu yoqda svet o'chgan. Shuning uchun moshin sudrab ketyapti. Tramvay bizda. Yo'q, tramvaymi? Zebrami? Eshakmi? Bilmadim, lekin qiz dahshat. Tilini burniga tekkizgan bo'y bo'ladi deyishadi. Mana burnini og'ziga tiqib kerak bo'lsa. Bu odamlar bananga rosa havas qilgan bo'lsa kerak-da. Bananni minib yurishibdi. Tentak katta kishiga bo'lmaydi. Bularga ham shu gap. Bosslar eng yuqorida yashaydi. Bos, chunki bosda. Pravani sotib olgan bo'lsa kerak. Bu toshni O'zbekistonda olingan surat. Qanchalar mehribon ota. O'g'lini yaqa o'zi baqirishga o'tiribdi. Ha, Rostan harbiy xizmatda. Bu ham o'rgatilsa kerak. Yesiz gitara. Ha, yesiz motion. Yesiz motionlar. Ekonom. Motion'ga aşırasın. Tezroq o'tirib oling. Serial boshlanmoqda. Mabodo aksingizni ko'rib qolsangiz. Ajoyib zarba. Bunda ayol bilan kelin xotinni bunda ayolda olmang. Aks holda o'zingiz ko'rib turibsiz. Ups. Bandit. Ajoyib uyqu va ajoyib yostiq. Bu sizga emas. Bu egasiga. Vanna telefonda gaplashyapti. Qirol Artur qaytmoqda. Navbat baliqlar odamlar deyishga. Ajoyib mashinda havas qilgan odam puli bo'lmasa uni mashinasiga chiziradi. Shu bilan sizlar bilan xayrlashaman. Sizlar bilan Nurga ham TV bo'ldi. Menimcha bu rasmlarni ko'rib zerikmadingiz deb o'ylayman. Bu videoga like bosing. Agar ikkinchi chiqishni xohlasangiz, albatta sizni likelaringiz biz uchun katta foyda, katta yordam bo'ladi. Sizlar bilan Nurbek Xonyos, Nurbek ham TV'da bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.